assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar o'zbekiston tarixi telekanalida meros va mas'uliyat ko'rsatuvining navbatdagi soni efirda bugun siz bilan yozuvlar tarixiga nazar solamiz mehmonimiz filologiya fanlari doktori professor nasimxon rahmonov assalomu alaykum ustoz xush kelibsiz tarixsiz adabiyot bo'lmaydi adabiyotsiz tarix fani ham rivojlanmaydi bundan keyin sening oting qorliq bo'lsin va sendan tarqalgan urug'ning nomi ham qarluq urug'i bo'lsin avlodning nomi qipichoq bo'lsin dedi ya'ni qipichoq daraxt po'stoq daraxtning po'stog'i degan ma'noda demak rashididdining asari yoki to'rt ulus tarixi mirzo ulug'bekning bular tarixiy manba deyishimiz kerakmi badiiy asar emas juda katta bir geografik hududda turkiylar hukmron bo'lgan ular yashashgan ularning madaniyati tili yozuvi bo'lgan tarixiy haqiqatdan ko'z yumib bo'lmaydi tarixda hech qachon yolg'on gapni aralashtirmaslik kerak baribir bir kun oshkor bo'lib qoladi domla o'z o'zidan bizning an'anaviy savolimiz bor ko'rsatuvimiz avvalida ya'ni sizning tarixga bo'lgan munosabatingiz qanday tarix siz uchun nimani anglatadi rahmat bu juda kun tartibida har doim bizning ilmiy faoliyatimizda kundalik mashg'ulotimizda birinchi o'rinda turadigan masala chunki tarixsiz adabiyot bo'lmaydi adabiyotsiz tarix fani ham rivojlanmaydi mana bizda mana shu uh, markaziy osiyo xalqlari tarixida shu tarix yozish an'anasi m o'nucinhi asrning o'n to'rtinchi asrning boshida rashididdin fazlilla xamadonning jomiyat tavarix asaridan da turkiy xalqlarning tarixi yozish fors tilida yozilgan bo'lsa ham lekin asar shu turkiy xalqlarning tarixi va undan keyin chingizilarning markaziy osiyoda xususan mo'g'ul ilhon sosida olib borgan faoliyati va o'sha mo'g'ul chingizxonning avlodlarining va nabiralarining hukronlik faoliyati va ular haqidagi hikoyatlar rivoyatlar va afsonalar bevosita ana shu tarixni fanini birinchi bo'lib mana shu rashiddin fazlidiada tashkil qilgan endi bu ko'pincha biz tarixchilar bilan mana masalada biz umuman nimamiz kelisholmaydi gapimiz mm -hmm. bir joydan chiqmaydi sababi ular bunday asarlarni yoki mirzo ulug'beki to'rt rus tarixi asarini ham tarix asar sifatida emas balki badi asar sifatida qaraydilar ammo shuni yoddan chiqarmaslik kerakki har qanday o'sha tarix asarida qo'llangan ishlatilgan yoki yozuv o'sha tarixchi tomonidan kiritilgan shikoyatlar rivoyatlar afsonalar va ba boshqa adabiyotga oid bo'lgan janrlar bevosita tarixni yanada yorqin qilish uchun o'sha tarixiy haqiqatni dalillash uchun yoki o'sha qaysi hukmdor to'g'risida so'z ketayotgan bo'lsa o'sha hukmdorning faoliyatini yanada keng o'quvchi ommasiga yaxshi tushunarli qilib yetkazib berish uchun ishlatilgan shunchaki o'z o'zidan bekorchilikdan yoki qo'lga tushib qolgan materialni hikoyat sifatida yoki bo'lmasam boshqa bir janr nima sifatida dalil sifatida kiritavermagan masalan jomiyat tovariq asarining birinchi jildida <laughs> turkiy qavmlarning paydo bo'lishi haqida bir qancha rivoyatlar berilgan masalan qarruh urug'ining yoki bo'lmasam qipchoq urug'ining paydo bo'lishi haqida yoki boshqa og'och eri va boshqa qator qator turkiy qabilalarning paydo bo'lishi uchun bo'lishida shuni keng xalq ammasiga yetkazish uchun o'sha qavmlarnin paydo bo'lish tarixiga oid bo'lgan afsona va rivoyatlar berilgan endi biz bu rivoyatlarni shunchaki haligi bir ko'chaning gaplari yoki bo'lmasam o'sha muallif nima tomonidan tarixchi tomonidan rashiddin tomonidan o'ylab topilgan bir uydirma sifatida emas balki o'sha qabilalarning tarixiy shakllanish jarayoni qanday kechganini to'g'ri anglashimiz uchun eng muhim dalillar ana shu keltirilgan afsona va rivoyatlar masalan qorliq urug'i haqida qabilasi haqida so'z ketganda misol uchun aytyapmanda o'g'izxonning o'sha nimaga boshqa o'lkalarni bosib olish uchun o'ziga bo'ysundirish uchun yo'lga chiqqanda o'g'izxonning eng yaxshi ko'rgan oti qochib bir tog'ning orasiga kirib ketadi da endi uni otni olib kelish kerak shunda uning o'g'izxonning lashkarida bir yigit bor edi u yigit o'sha o'g'izxonning yaxshi ko'rgan otini qidirib qı, o'sha tog'ning orasiga ketadi bir necha kun o'tgandan keyin haligi otni topib olib keladi va u yigitning butun usti boshi soqol mo'ylovlari sochlari hammasi oppoq edi qor qordek oppoq edi chunki sovuq o'sha nima e, qor singari oppoq bo'lib qolgan qordan qor yog'ib shundan keyin u kelgandan keyin o'g'isxon aytdiki ha seni endi se bundan keyin sening oting qarluq bo'lsin va sendan tarqalgan urug'ning nomi ham qarluq urug'i bo'lsin deb unga nima qo'yadi nom qo'yadi va o'sha nimadan odamdan tarqalgan qavm keyin qarriq urug'ini paydo qilgan degan nima uh, rivoyatni rashiddin o'sha nimasida o'g'ixon haqidagi rivoyatda keltiradi o'shu gapni yoki qipchoq urug'i to'g'risida so'z ketganda ham o'sha uh, qipchoq urug'ining paydo bo'lishi haqida to'xtalib unga oid bo'lgan bitta rivoyatni ham keltiradi o'sha lashkardagi bir yigitning xotini ko'z yoraydigan bo'lib qoladida endi hamma yo'q lashkar hamma o'zining chodirida shunda haligi ayolning ko'zi yorishi uchun joy topolmaydida bir daraxtning kavagi bor ekan katta daraxtning kavagi ana o'sha daraxtning kavagida haligi ayolning ko'zi yoriydi shundan keyin o'g'ison aytdiki bundan keyin haligi yigitga bundan keyin mana shu sening o'g'lingdan tarqaladigan avlodning nomi qipichoq bo'lsin dedi ya'ni qipichoq daraq, daraxt po'stloq daraxtning mm po'stlog'i -hmm. degan ma'noda xullas aytmoqchimanki bu ana shu rivoyatlar keltirilgan o'sha hozir aytgan afsonalar hammasi bu bevosita adabiyotning mulki adabiyot tarixining mulki folklorning mulki lekin o'sha tarixiy dalilni ya'ni etnik tarixni qipchoq urug'ining qorliq urug'ining kelib chiqishini dalillash uchun va uni ishonchli bir ekanligini shu voqealarning ishonchli ekanligini isbotlash uchun mana shunday nimalarni keltirganki bu tarixda hech ham va adabiyotda ham inkor qilib bo'lmaydigan hodisa bu bu qonuniyat bu adabiy jarayonning yoki adabiy hodisalarning yoki adabiy janrlarning tarixni dalillash uchun xizmat qilishi bu qonuniyat bo'lib kelgan demak qadimdan bo'lib kelgan bu demak aytmoqchisizki istalgan sohada masalan o'z tarixi va umumiy tarixdan umuman har qanday soha kishisi tarixni bilishi kerak hozir siz bitta rivoyatni bir nechta sohaning mulki deb aytyapsizda shunday demak o'sha manba rashiddinning manbasi ham bir nechta sohalarning mulki deb bemalol ayta olamiz so'zingizni boshidagi fikrdan qanday xulosa olish mumkin demak rashididdining asari yoki to'rt ulus tarixi mirzo ulug'bekning bular tarixiy manba deyishimiz kerakmi badiiy asar emas albatta albatta tarixiy manba kerak yozuv insoniyat kashf etgandan kishilik jamiyatini shakllantirishdagi eng asosiy vositalardan biri nega chunki tarixni biz aynan manbalar orqali o'rganamiz manbalar esa yozuvlarda aks etadi bizning muhtaram muxlislarimiz orasida albatta yozuvlar tarixiga qiziqqanlar va uni qisman o'rganganlar bo'lishi mumkin bugun esa biz aynan mana shu sohaning mutaxassisi mutaxassis bo'lganda ham nafaqat yurtimiz miqyosida balki umumturk dunyosi miqyosida qolaversa xalqaro miqyosdagi mutaxassis deb ayta olishim mumkin nasimxon aka sizni nega chunki sizning o'sha xalqaro universitetlarda xorijiy universitetlarda ham ma'ruzalar o'qiganingizdan xorijda asarlar nashr ettirganingizdan xabarimiz bor endi keling ibtidodan boshlaylik insoniyat ibtidosidan ya'ni o'sha ibtidoiy jamoa tuzumidanmi yoki undan keyingi davrdanmi o'zi umuman yozuv qachon paydo bo'lgan insoniyat uchun bashariyat uchun yozuvga bo'lgan ehtiyoj qanday paydo bo'lgan dastlab shu savolga javob bering hop avvalo yozuv bu insoniyatning ehtiyoji tufayli paydo bo'lgan shunchaki haligi bir ermak uchun yoki bo'lmasam shu yozuv yaratilishi kerak ekan degan bir shunchaki maqsadda emas balki insoniyatning ehtiyoji uchun ana axborotni bir joydan ikkinchi joyga yetkazish axborot umuman axborot tashish va shu orqali butun insoniyatni bir dunyodagi bo'layotgan axborotdan voqealardan xabardor qilish uchun mana shu yozuv birinchi marta kashf qilingan endi hozirgi dastlabki yozuv bu biz buyumli yozuv deb aytamiz buni eng jonli namunasini eron shohi doro bilan skiflar shohi idam o'rtasidagi bo'lgan jangda urushda idanfresning doroga yuborgan o'ziga xos maktubi bor buyumlardan iborat buyumlardan iborat bo'lgan bu o'q ok, baqa qush sichqon to'rtta yuboradi va bu doroga yuborganda elchi olib kelgan elchidan so'raydi bu nimani bildiradi desa menga faqat buni sizga topshirish buyurilgan lekin shartlashni haqida menda xabarim ham yo'q va buni menga topshirilmagan ham shartlab berishdi shunda doroning ayollari aytadiki ha bu dedi nimani skiftlarning bizning bizga taslim bo'lganini bildiradi mana o'q bizning oyoqlarimiz ostiga tashlaganini mana bu sichqon yer ostida yashaydi yer osti ham bizga bermoqchi qush osmonda uchadi osmonni ham beradi va baqa suvda yashaydi va suvliqlarni ham bizga inom qilmoqchi tinch yo'l bilan <coughs> deb aytadi o'zlariga moslab o'zlariga moslab talqin qildi <coughs> <kıldı>. shunda <coughs> doroni gobri degan bir nimasi bor edi maslahatchisi u aytdiki yo'q dedi unday emas dedi bu buyumlar dedi bizga idenfresnin ultimatumi ultimatum qo'yyapti deb aytdi shunda bu nimani bildiradi deb o so'raganda ey doro agar sizlar va sening lashkarlaring qush kabi osmonga uchib g'oyib bo'lmaslaringiz yoki sichqon kabi yer ostiga kirib ketmasalaringiz yoki baqa singari suvliqlar tagiga kirib ketmasangiz mening mana shu o'qlarimdan halok bo'lasizlar degan ma'noni bildiradi dedi ko'pchilik buni nimaga ayonlari unga ishonmaydi doro ham lekin lar nimaga doroga va uning askariga shunday hujum qiladiki goh oldidan goh orqadan goh yon o'ng tomondan goh chap tomondan xullas uni doroning askarlarini ko'zini ochishga imkon bermaydi va haqiqatdan haligi gobreyni talqini to'g'ri bo'lib chiqadi tez orada bir necha kunning ichida doroning lashkarlari ozgina juda ko'p u yerda jangda halok bo'ladi va nimaga kelgan yo'llariga qaytib ketishga majbur bo'ladi ozgina lashkari bilan bu yozuvning birinchi bosqichi shu ya'ni shu haq o'sha davrdagi tarixiy voqeani bizga nimani yetkazib beryapti doro bilan idanresni o'rtasidagi munosabatlarni endi undan keyingi yozuv tarixiga nazar tashlasak shu paytgacha dunyoda to'rt yuzga yaqin yozuv qo'llangan mana o'sha yozuvlarning eng qadimiysini biz shumer yozuvi sifatida bilamiz va undan keyin misr yozuvi miq deymiz deb ham aytiladi ana shu yozuvlar undan keyin insoniyatning o'ylab topgan buyuk kashfiyotlari bo'ldi ana o'sha nimada şey shumerlarning miatlarida misr mihatlarida shunday asarlar yaratildiki bu asarlar keyingi davrlarda sharq adabiyotida yangi bir asarlarning dostonlarning paydo bo'lishi uchun zamin tayyorladi jumladan misr mihatlarida yusuf faziliyho dostonining o'sha syujetning dastlabki qadimgi arxaik bosqichi bor yaratilgan yaratilgan o'sha paytda o'sha misr mihatlarida yaratilgan va mana shu yaratilgan nimada uh, yusuf zulayho dostonning dastlabki nimasi syujetining arxaik bir bosqichi keyingi davrda bir qancha yusuf va zulayho dostonlarining uh, yusuf qissalarining yaratilishi uchun o'sha ozuqa manbai bo'lib xizmat qildi chunki mana shu paytgacha 150 dan ortiq yusuf qissalari va yusuf hs dostonlari bizga yetib kelgan bizga ma'lum bo'lganlari hali ma'lum bo'lmaganlari qancha va hammasining manbaini men mana shu misr mihatlarida ko'raman Shu uchun sharqdagi o'sha adabiy jarayon va bevosita yozuv bilan bog'liq bo'lgan jarayon bu nimani uzluksiz ravishda keyingi avlodlarni hali ma'naviy va tafakkurini rivojlanishiga juda katta turtki bo'ldi va juda katta xizmat qildi miloddan oldingi to'rtinchi ming yillikning boshlarida asuriya As podshohi ashur banipalning kutubxonasida saqlangan o'n mingga yaqin loy taxtachalar ya'ni loydan yasalgan kitoblar o'sha shumer xatlarda yozilgan hmm. u o'n to'qqizinchi asrda yevropa olimlari fransiya angliya olimlari va amerika olimlari shu sharni kompleks o'rganish ishlarini olib borganda ana ana shu shumerni xatlarini ashurban opaning kutubxonasini yerning ostida qolib ketganu topgan va o'sha yozilgan saqlangan loy taxtachalar uvib haligi loy nechi ming yillar davomida nima uvganda uni uqlanib ketish xavfi bor edi shunda arxeologlar o'sha loy taxtachalarni hammasini birma bir olib chiqib bittadan olib chiqib oftovda uzoq quritganlar uni quritib undan keyin uning suratini olib angliyada uning deshifовкаsii amalga oshirganlar ya'ni o'qiganlar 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 va shu tariqa bizga shumer madaniyati shumer adabiyoti shumer mifologiyasi degan tushunchalar va shu fanning nimalari yo'nalishlari bizga yetib kelgan hayron yeah. qoladigan tomoni borki kitoblar o'sha loyaia kitoblarni yozganlar yozgan nimalari mualliflari yo kotiblari o'rnida o'sha tahrir ham qilib ketgan tahrir qilgan uni o'chirib tashlamagan balki o'sha tuzatilishi kerak bo'lgan so'zning ustiga chizib tepasiga haligi to'g'ri variantini yozganlar hmm. bunda adabiy manbashunosning dastlabki qadimiy ildizi mana mana shu shumir shumirxatlarda boshlangan deb bemalol aytsak bo'ladi endi domla hozir biz umumiy ya'ni dunyo tajribasidan kelib chiqadigan bo'lsak yozuvlar tarixiga bir nazar soldik lekin bizning yurtimiz hududidagi yozuvlar tarixi barcha uchun qiziq masalan deylik bizdagi dastlabki bizga ma'lum bo'lgan bizgacha yetib kelgan garchi kam qismlari bo'lsa garchi qisman yetib kelgan bo'lsada avesto haqida juda ko'p gapiramiz biz aynan avesto qaysi yozuvda yozilgan undan avval qanday yozuv bo'lgan amalda qaysi yozuv bo'lgan va undan keyingi davr deylik o'sha runik yozuvlari turkiy runik yozuvlari deymiz <coughs> yoki bizga ma'lum bo'lgan yana bir eng ko'p va mashhur manba urxun enasoy bitiklari yozilgan yozuvlar bor qadimgi uyg'ur uh yozuvi endi biz hozir umumiy bilimlar asosida men aytyapman lekin siz mutaxassis sifatida ularni tasniflab bering qaysi biri qancha yashagan yoki bu taxminan endi milodning beshinchi oltinchi yettinchi asrlarigacha bo'lgan davrni men nazarda tutib aytyapman aslini olganda eng murakkab eng o'rganilishi qiyin bo'lgan eng ko'p vaqt olgan davr ham mana shu bo'lsa kerak to'g'ri to'g'ri agar bir biz xrnologik jihatdan bir e'tibor qaratadigan bo'lsak demak avesto bitilgan yozuv bu eng qadimgi yozuv o'sha avesto o'sha 12 ikki molning bitta qora molning terasiga yozilgani to'g'risidagi va bu yozuvni bu yozuv avesto yozuvi faqatgina avestoni bitish uchun o'ylab topilgani bu beruniyning o'sha qadimgi xalqlardan qolgan yodgorlar asarida batafsil bayon qilingan va beruniy aytadiki avesta yozilgan yozuv shunday yozuv ediki dunyodagi hamma harflarni bir joyga jamlasa avesta yozuvinidagi alaboning miqdori dunyodagi hamma yozuvning nimasidan alafboning miqdoridan ko'p debozi yozgan edi demak bu nimani o'sha avesta uchun o'ylab topilgan yozuv muqaddas kitob bo'lganligi uchun bu yozuv o'sha qadimdagi o'sha ideografik yozuvning bir namunasi bo'lgan degan nimaga xulosaga kelish mumkin lekin u yozuvdan bironta harf ham saqlanib qolgan emas chunki hmm. o'sha aleksandr makadoneskiy bostirib kelganda o'sha nimaga o't qo'ydi va shu orqali u yozuv bizga faqatgina beruniyning kitobi orqaligina qoldi xolos yozuv namunasi sifatida bizga hech narsa qolmadi a keyin bu nimaning soolar solasi tashkil bo'lganda barpo bo'lganda uni barpo qilgan ardasher bobakon shu avestoni xalqning og'zidan yozib oldi o'sha xiada nomli nimasiga maslahatchisiga aytdiki shu o'zingga o'xshagan nimadan donishmand odamlardan yig'sangda avestoni o'sha qolgan xalqning og'zida saqlanib qolgan qismlarni yozsang to'plasang deb ular bir necha yil davomida shuni amal ish amalga oshirdilar to'pladilar va u paxlaviy yozuvda saqlanib qoldi bizga hozir biz o'qiyotgan va daniyada o'sha saqlanayotgan qo'lyozma nusxasi bu nimada o'sha paxlaviy yozuvda yozib qoldirilgan faqat shu o'sha sha nimada yozuvda endi paxtlaviy yozuv keyin qo'llangan adisher bobokon davrida undan keyingi davrlarda ko'p qo'llangan endi a'anistonning o'zi uchun o'ylab chiqilgan yozuv bu juda ham noyob hodisa bo'lgan noyob hodisa o'sha milloddan oldingi yettinchi asr deymizmi yoki undan qadimiyroq deb ham aytish mumkin chunki beruniyuni yettinchi asr deb aytmaydi hmm. endi biz beruniyga tayanamizda boshqa tarixga emas eng ishonchli tarix beruniyniki agar o'sha beruniyni gapiga biz xulosa qiladigan bo'lsak noyob hodisa bo'lgan va bugungi kunda ham u noyob hodisa sifatida qaralishi kerak afsuski lekin u yozuv haqidagi tasavvurlarimiz juda ham qira chunki namunasini o'zi yo'q bizda aynan o'sha miloddan avvalgi to'rtinchi asrning oxirlarida ikkinchi yarmida deylik aleksandr makedonskiy tomonidan avesto yo'q qilinadi va demak shu paytda bu yozuv ham muomaladan chiqib ketadi shunday undan keyingi bosqichda qaysi yozuvlardan foydalanildi aynan bizning e, yurtimiz hududida endi bu yozuv yozuvlarning agar tarixi o'rta osiyo markaziy osiyodagi e, ancha bir murakkab jarayonlarni boshidan kechirdi axborot sifatida qabul qilsak va o'sha xitoy yilnomalaridagi tarixiy nima dalillarni axborot sifatida qabul qilsak demak milliatdan oldingi ikkinchi asrga oid bo'lgan xitoy manbalarda saqlanib qolgan qadim turkiycha ayrim parchalar bor qadim turkiy tilidagi faqat fonetik qiyofasi o'zgargan e, va ular o'sha milyotdan oldingi ikkinchi asr e, deb o'sha davrda qo'llangan yoki bo'lmasam boshqa ayrim tarixiy manbalarda xitoy yilnomalarida bu millyotdan oldingi to'rtinchi asrda ham qo'llangan deb aytiladi mana qozog'istondagi e, Almatadan 40 km janubda joylashgan issiq degan shaharchasi bor o'sha shaharchadan millatdan oldingi 4 asrga oid bo'lgan 4 asrning boshlariga oid bo'lgan yozuv topilgan kumush ko'zacha buni bu bilan bu, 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 o'ljos sulaymonov ham ma'lum bir shug'ullangan va u yerda fikrlarini aytgan u o'sha o'tgan asrning yetmishinchi yillarida keyin bu, ham biza buni ham o'zbekistondan topilgan yozuvlarga qiyoslab bir o'zimizni qarashlarimizni ilgari surdik agar u dalil sifatida aytadigan bo'lsak o'sha xitoy yolnomalaridagi tarixiy asarlardagi nimalar ma'lumotlar va dalil sifatida bu o'sha qozog'istondan topilgan yozma yodgorlik o'sha kumush gazachaning chetiga bitilgan o'sha turkiy run yozuvidan dastlabki variantining namunasi biz uchun shu turkiy run yozuvining millatdan oldingi to'rtinchi asr beshinchi asrning oxirlari to'rtinchi asrning boshlarida bor edi amalda bo'lgan edi deb bemalol aytishimiz uchun asos bo'la oladi endi domla hozir menimcha turkiy dunyoning o'sha qadimgi turkiy dunyoning eng katta voqeasi ya'ni sohadan nazar solib aytadigan bo'lsak menimcha o'sha tosh bitiklar urxun inasoy yodgorliklari dastavval bu bir dona topilib keyin yana ikkita keyin uchinchisi to'rtinchisi topilgandan keyin hozir mana fanga ma'lum bo'lgani yuzlarcha hattoki farg'ona vodiysi hududidan ham e, qandaydir qismlar topilganligi haqida men internetdan o'qigan edim e, bu yozuv qadimgi turkiy tilning fonetik xususiyatlarini e, o'zida namoyon etishi qay darajada bo'lgan ya'ni uni mukammal yozuv bo'lgan deya olamizmi bu savolni bejiz bermayapman chunki aynan Uh, radlov uh, yoki o'sha uh, daniyallik olim tomson tomonidan bu birinchi o'qilgan deyiladi de, mana birinchi adashmasam tangri va turk so'zlari o'qilgan hmm. birinchi undan keyin va buni o'qish jahon olimlari tomonidan uh, bir asrdan ziyod vaqt davomida davom etdi va mana shu davomchilar safida siz ham borsiz ma'lum qismlarni o'qiganingiz haqida meni xabarim bor uh, savolga qaytadigan bo'lsak demak o'sha yozuv mukammal yozuv edimi ha o'sha Oche... turkiy yozuvlardan qayerdan topilgan bo'lsa mana shimoliy kavkazdan topilgan baykal ko'ylar ko'li bo'yidan topilgan mo'g'uliston sharqiy turkiston talas vodiysidan topilgan qirg'izistonning va o'zbekiston hududidan topilgan topilgan o'sha ya, yozilgan a nima yozuvlar hammasi qadimgi turkiy tilining foti xususiyatlarini va qonuniyatlarini to'liq o'zida mukammal aks ettira oladi qadimgi turkiy tildagi o'sha tovushlarning qattiq va yumshoq variantlarining ayrim undoshlarning qattiq yumshoq variantlari ham bo'lganki bu turk qadimgi turkiy yozuvning nihoyatda mukammal ishlanganidan va shuni muomalaga olib kirishdan oldin juda yaxshi bir ilmiy jihatdan asoslanganligini o'sha nimada tovushlarni qattiq yumshoq variantlari borligida hamda unlarning ifodalanishida ham ifodalanishini ham juda mukammal aks ettirganini ana shu yozuvlar unda ham ko'rish mumkin qadimgi turkiy tilini butun qonuniyatlarni xususiyatlarini hammasini to'liq mujassam etgan hozir siz topilgan geografik o'rinlarni aytganingizda bir narsa xayolimga keldi asrlar davomida kavkazdan deylik sharqiy yevropa tomonidan toki mo'g'ulistongacha mo'g'olistondan ham hattoki bu buyog'i yoqutistondan sibirdan sharqiy turkiston hozirgi xitoyning o'rta hududlarigacha markaziy osiyo hududi qolaversa markaziy osiyoning ham janubiy hududlarigacha bo'lgan juda katta bir geografik hududda turkiylar hukmron bo'lgan ular yashashgan ularning madaniyati tili yozuvi bo'lgan bu juda katta gap ilm uchun fan uchun buni albatta tele tomoshabinlarimiz bilib qo'yishlari kerak bugungi turkiy dunyoda bu yozuvlar va bu yozuvlar asosidagi manbalar juda judayam qadrlanadi ustoz endi o'z o'zidan tarixiy bosqichlarni eslab kelyapmiz sakkizinchi asrda kirib kelgan o'sha arab madaniyati bilan birgalikda bevosita yozuv ham kirib keldi qabul qilindi va biz bemalol ayta olamizki bizning bugungi kundagi ilmiy jamoatchilikka ma'lum bo'lgan tarixiy manbalarimizning adabiy manbalarimizning juda katta qismi mana shu yozuvda yaratildi ammo bu yerda bir jihat bor balki bizning muxlislarimiz orasida buni ehtimol bilmaydiganlar ham bordir adashmasam to'rtta tovushni ifodalovchi harf arab alifbosida mavjud emas bizda esa bor ya'ni eski o'zbek yozuvida e yani biz uni arab yozuvi deyolmaymiz eski o'zbek yozuvi deb ataladi umuman arab alifbosining bizning uh, fonetik xususiyatlarimizga khusus, uh, ya'ni bizning tilimizni turkiy tilning fonetik xususiyatlariga moslashtirish jarayoni qanday kechdi uh, arab yozuvining masalan o'rta osiyodagi o'sha ish nima qilingan yaratilgan namunalarda namunlari albatta deylik m n o'n birinchi asrdan boshlab qutadbik yokito'rtliklar yoki bo'lmasam mana o'n uchinchi asrga kelganda oltin orda adabiyotining namunalari va undan keyin temurlar davri adabiyoti hammasi o'sha arab yozuvidan istifoda etdi endi mana shu davrda yaratilgan o'zbek tilida yaratilgan va arab arab, arab yozuvida shakllantirilgan yozma adabiyot na, namunalari albatta o'zbek tilining xususiyatlarini yani mana biz buni yevropada chig'atoy mm -hmm. deb aytiladi va chig'atoy tilining undan oldin esa qoraxonlar davridagi qashqar tili yoki xon tilining faenta qonuniyatlarini o'zida to'liq mukammal aks ettira oldi aks ettira oldi buni bemalol aytish mumkin o'sha arab yozuvidan kiril yozuv lotin yozuvga o'tishda shunaqa bir bahona bo'lgan ediki u sabab emas bahona bo'lganda arab yozuvi o'zbek tilining qonuniyatlarini to'liq o'zida aks ettira olmaydi degan bahona bilan arab yozuvidan lotin yozuvga o'tdi lotin yozuvi o'n bir yil <imitation> isifod etilgandan keyin <imitation> bir ming to'qqiz yuz qirq birinchi yilda yana kiril alafosiga o'tdi lekin arab yozuvi o'sha min bir ming ikki yuz yildan ortiqroq ishlatilgan qo'llangan avara yozuvi o'zbek tilining imkoniyatlarini fa qonuniyatlarini o'zida to'liq mukammal aks ettirgan endi shu yerda shu munosabat bilan bir nimani aytib o'tishim kerak tarixiy haqiqatdan ko'z yumib bo'lmaydi tarixda hech qachon yolg'on gapni aralashtirmaslik kerak baribir bir kun oshkor bo'lib qoladi mana arablar keldi o'rta osiyodagi yozuv madaniyati bilan tanishdi umuman adabiy jarayon o'sha bu yerdagi xalqning dunyoqarashi tafakkuri va boshqa ko'p shu ma'naviy hayotiga oid bo'lgan ko'p tomonlari bilan qiziqdi tanishdi bildi o'rgandi yani endi yana bi beruniyga qaytamizda hmm. beruniy shu o'sha qadimgi xalqlardan qolgan yodgorliklar asarida bir voqeani juda afsus nadomat bilan aytadi garchi afsus nadomat bilan aytyapman demasa ham lekin uning aytgan yozganidan gapidan juda afsus nadomatda ekanligi sezilib turadi arablar deydi xorazmga keldi xorazmda juda boy madaniyatga duch keldi va ana shu o'zlaridan g'oyiblarni saylab xorazm o'z gloyiblarni saylab ibn qutayba borganda o'zlarida gnoyiblarni saylab qaytib ketdi lekin xorazmliklar islomni ham qabul qilishga qarshilik bildirdilar va arab yozuvini ham joriy qilishga qarshilik qildilar chunki ular o'zlarining boy madaniyatidan uzilib ketishni istamas edi endi beruni yozadi berunning gapini so'zma s'z keltiraman ibn qutayba xorazmga o'sha isyon ko'targan xorazmliklarni bir adabini berib qo'yish uchun ikkinchi marta keldi ikkinchi marta kelganda o'sha yerda xorazm yozuvini biladigan odamlarning hammasini yosh qari ayol erkak demasdan hammasinig boshini oldi deydi va buning oqibatida xorazm yozuvini biladigan va o'sha xorazm adabiyotiga folkloriga oid bo'lgan ko'p asarlarni biladigan odamlar endi yo'q shundan keyin xalq quvay tayanadigan bo'ldilar va avlodlar o'sha bu nima o'sha quvayi hofiza ham bora bora unutildi va buning oqibatida xorazmdagi boy madaniyatdan biz butunlay bexabar qoldik ehtimolki hmm. u yerda o'sha zardurshilik ta'limotining as ta'limotiga asoslangan shuning zaminida o'sib chiqqan boy xalq og'zaki ijodi eposlar bo'lgan bo'lishi mumkin yoki yozma adabiyotning juda bir mukammal go'zal navmonlari bo'lgan bo'lishi mumkin lekin buni buruniy hatto nomini ham aytmaydi chunki demak buruniyga ham bu qorong'i bo'lgan buruniyga qorong'i bo'lgandan keyin bizga ikki barobar qorong'i bu narsa endi mana haligi tanganing ham orqasi ham oldi tomoni bo'lgan degandek islom kirib keldi islomga kirib kelgani yaxshi lekin nimani xorazmliklardagi o'sha boy madaniyatni umuman markaziy osiyo o'rta osiyodagi boy yozma adabiyotni yo'q qilish evaziga kirib keldi bu tarixiy haqiqat bu beruniy aytyapti bu gapni masalan men uh, to'qib chiqarganim yoki boshqa bironta tarif to'qib chiqarganim yo'q biz beruniga tayanamiz endi hozir bir ming ikki yuz yildan ortiq vaqt davomida arab alifbosidan arab alifbosiga asoslangan eski o'zbek yozuvidan deylik uh, foydalanildi uh, va yuqorida aytib o'tganimdek bu bunda juda katta manbalar yaratildi uh, yurtimizda sho'rolar hokimiyati o'rnatilgandan keyin <coughs> yuz yilcha avval yigirmanchi asrning yigirmanchi yillarida dabdurustdan o'n ikki asr davomida foydalanilgan yozuvdan voz kechish fikri paydo bo'ldi yuqorida aytib o'tganingizdek hmm. sabab emas bahona edi bu bahonadan ko'zlangan maqsad nima bo'lgan endi bundan maqsad xalqni o'rta osiyo xususan o'zbek xalqini qadimiy madaniyatdan uzish uzib tashlash chunki xalq madaniyatda qadimiy madaniyatdan uzilsa bo'ldi ularni qul qilish juda ham oson bo'ladi mana xorazmliklar shuning uchun ham o'sha beruniy yozganday arablarga itoat etmagani uchun hammasini boshini oldi arab xorazm yozuvini tilini biladigan va o'sha xorazm yozuvidagi katta asarlarni yoddan biladigan odamlarning hammasini boshini oldi oqibatda juda ham osonlik bilan ular arablarga bo'yin egdi taslim bo'ldi keyingi avlod endi bizda ham xuddi shunday bo'lganda maqsad shu bo'lganda tarix odamlar xalqni o'zining madaniyatidan ildizidan uzib tashlasa ularni qul qilish va bo'ysundirish juda ham oson bo'ladi bu haqida juda ko'plab aytilgan nima yevropalik tarixchilar o'sha faydasuflar bu haqida aytgan madaniy xalqni qul qilish uchun birinchi navbatda uning tilini va madaniyatidan mahrum qilish kerak ahrm qilsa bo'ldi ular juda osonlik bilan nima bo'ladi yaqinda men bitta manbada o'qib qoldim aslida u ilmiy manba emas bir maqolada ko'zim tushdi o'n yil bor yo'q o'n yil davomida lotin alifbosidan foydalanilgan o'ttizinchi yillarda arab yozuvidan kirill yozuviga o'tishda lotin alifbosini birgina joriy qilib olish bu bahona edi degan gap bor to'g'ri ikkinchi versiya bu aslida maqsad lotin yozuvi emasdi ya'ni a, kiril yozuviga dabdurustdan ruslar foydalanadigan slavyanlar foydalanadigan kiril yozuviga o'tish balki noroziliklarni keltirib chiqarardi shuning uchun avval lotinga keyin kirilga o'tkazish asosiy maqsad bo'lgan degan fikr bor bu to'g'rimi o'sha o'ttizinchi yillarda lotinlashtirish siyosati juda avj oldi va mana shu lotinlashtirish siyosati oqibatida sibirdagi mayda turkiy xalqlar qavmlar xalqlar bor bo. bo. hakaslar tuva sho'r ular ham lotin yozuviga o'tkazildi hammasi hmm. va buning natijasida ular kiril alafasini emas to'g'ridan to'g'ri lotin yozuvini nima qildi ularga masalan ril alafasini o'tkazsa bo'lardi lekin maqsad o'sha katta bir maqsad bor edi u xalqlarni o'zining o'sha nimasidan tub ildizidan uzib tashlab haligi ularni bo'yni egdirish va qul qilish juda oson yo'lini tanladilar va orada shu o'n bir yil lotin yozuv ishlatilgan bo'lsa shu bir nima bo'ldida bu yigirma to'qqizinchi yildan qirqqirqinchi yilgacha narigi kiril alifbosiga o'tish uchun qulay bir imkoniyat bo'ldi imkoniyat deb topildi deb bildi ular va shu orqali bizga arab yozuvdan tamolab uzilib ketdik va nimadan uh, keyin kril alapasiga o'tishimiz osonlashdi bu bunyod dunyo tarixida bo'lgan ekan bu narsa nimani men bir yil o'sha turkiya yozuvchilar uyushmasi raisi bor ekan ularda bizga o'xshagan haligi hmm. yozuvchilar uyushmasi pues, u katta mavqega ega bo'lmagan o'sha raisining o'sha o'ttizinchi yillardagi lotin alapasiga uh, o'tish uh, jarayoni to'g'risida kattagina maqolasi bor ekan o'sha maqolani bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yilda men o'zbekchaga ag'darib turkcyada o'zbekiston adabiyot san'ati gazetasida shuni e'lon qilgandim hmm. ana shu lotin alafbatiga o'tish jarayonida otaturk nimani boshida turgan shu jarayonni boshida turgan o'zi boshchilik qilgan shunda turkiyaning ko'p ijodkorlari ziyoko tofu fikrat boshqa qator qator nimalari olimi quzaloqlari oturkni bu siyosatiga qarshilik bildirgan ya'ni otaturk bir kunda arab hamma oliy o'quv yurtlaridan maktablardan arab yozuvini chiqardi va o'rniga turk yozuvini lotin yozuviga asoslangan turk yozuvini kiritdi arab yozuvi qo'llanilmaydigan bo'ldi o'sha paytdagi joriy qilingan turk tilidagi turk tili uchun joriy qilingan alifbob bugun ham amaldami yo o'zgarishga uchradimi bugun ham amalda o'sha o'sha <yeah, usha> alibo o'sha alibbo mana qarang mm -hmm. mukammal ishlangan ekanda alibo boshidan keyin uh, yigirma to'qqizinchi yilda shu boshlangan nima bo'lgan bo'lsa harakat shu turklar shunga o'tgan bo'lsa arab yozuvidan butunlay voz kechib bir ming to'qqiz yuz o'ttiz ikkinchi yilda ota turk bir gapni aytgan ekan o'sha gapini ko'p joyda m aytaman ikki narsada inqilob qilib bo'lmas ekan tilda va musiqada uch yil o'tgandan keyin ota turk ham afsus qilgan shu arab yozuvidan tamomilan voz kechib bir kunda voz kechib birdanaga lotin al bir kunda lotin alifbosiga o'tishni siyosatini ma'qullamagan va nima qildi o'tkazdi lekin o'zi afsus qildi inqilob qilib bo'lmas ekan nimada nimada tilda va musiqada degan gap yurtimiz mustaqillikka erishgandan keyin esa biz ham lotin yozuviga o'tishga harakat qildik buni nega harakat deyapman bir ming to'qqiz yuz to'qson uchinchi yilda bunga amaliy qadamlar tashlangan bo'lsa bir ming to'qqiz yuz to'qson beshinchi yildagi imlo qoidalari bugun ham amalda lekin hozir yozuvni yanada takomillashtirish bo'yicha fikrlar bo'lyapti keling bu haqda boshqa bir ko'rsatuvda gaplashamiz hozir esa fikrimizni xulosalash uchun sizdan bitta Uh, javob eshitmoqchiman o'zbek tilining bugungi kundagi o'zbek adabiy tilining fonetik xususiyatlarini fonetik qonuniyatlarni o'zida yaqqol aks ettira oladigan haqiqiy yozuv biz uchun qaysi deb o'ylaysiz endi tarixdagisi tarixda qoldi mayli qaysi ko'proq tariximizda arab alifbosimi o'ttizinchi yillardagi lotin alfbosimi chunki bugungi lotin alibbosidan tubdan farq qiladi tubdan bo'lmasada ham adashmasam bir o'ttiz qirq foizga farq qiladi ancha farq qiladi yoki kiril alifbosimi yoki hozirgi amaldagi to'qson beshinchi yildagi imlo qoidalari bilan mustahkamlab qo'yilgan ya'ni alifbomizmi qaysi biri ko'proq yaqin endi yani, albatta bu nimaning tildagi tovushlarni yozuvdagi ifodasi ifoda etish ancha murakkab hodisa buning uchun o'sha jarayonning boshlanishida amalga oshirilsa u keyinchalik o'zining natijasini beradi va boshqa boshqa o'zgartirishlarga ehtiyoji sezilmaydi va bu haqida boshqa salbiy fikrlar ham bo'lmaydi qabul qilinishi ham oson bo'ladi qabul qilinishi ham oson bo'ladi mana qozoq o'sha nimada kiril alafosiga o'tganda qozoqlar qirg'izlar o'sha imkoniyatlarini topdi ular shunday nimani ununlarni o'sha sakkiztaga yetkazdi qozoq ham qirg'izlar ham turkmanlar ham bizda esa oltitalikcha i bizda esa oltaligicha qoldi albatta bu o'sha paytdagi bizning tilshunoslarimizning va siyosatdonlarimizning shu tilga bo'lgan nihoyatda bir o'sha jarayonga panja orasidan qarashi oqibatida bo'ldi deb o'ylayman buni boshqa narsa emas bu nimaga qirg'izlar qozoqlar chiqilganda biz tilimizni shunchalik o'sha paytda mukammallashtira olmadi hmm. va shu o'sha nomukammallik mana bugungi kunda ham davom etyapti bugun endi shu yozuv tarixiga nazar tashlaydigan bo'lsak o'sha biz nechta yozuvni nima qilgan bo'lsak boshdan kechirgan bo'lsak menimcha o'sha arab yozuvi ishlatilgan paytda qo'llangan paytda ayniqsa yigirmanchi yillarda isloh qilingan arab yozuvi amaldaga kirib keldi amalda yaya, ana shu yozuv o'zbek tilining fonetik qonuniyatlarini ancha to'liqroq va mukammalroq aks ettirgan deb bemalol men ayta olaman shuni bu yerda yana bir jihat bor aynan o'sha arab yozuvida ya'ni arab alifbosiga asoslangan eski o'zbek yozuvida unliylarning masalan yozuvda tashlab ketilishi har bir deylik hudud o'ziga xos talaffuz qilishiga ham imkoniyat yaratgan bo'lishi mumkin ammo bu yerda s tovushini ifodalovchi belgilar masalan ikkita bo'lgan arabchada boshqacha bo'lishi mumkin lekin bizda faqat s se, sin bilan ham ifodalangan sod bilan ham lekin bu o'sha aytganingizda qaysidir fonetik xususiyatlardan kelib chiqib siz mukammal deyapsizda bekorga emas bu chunki ana shu isloq qilingan arab yozuvida o'sha paytda jurnallar gazetalar hammasi shu isloq qilingan arab yozuvida uh, bosilardi unlarni to'liq ifodalashga erishilganda haligi hmm. nimadagi qisqar unlar tushib qolishi u jarayon yo'q u hodisa yo'q hamma unli bormi tovush nimaning ichida albatta yozuvda o'sha ifodasini topgan jadidlarimizning fikri qanday bo'lgan jadid o'sha jadidlar paytida o'sha nima yo'q jadidlarning fikri arab yozuvida qolish bo'lganmi yo lotinga o'zish uh, lotin yozuviga o'tishni ham yoqlaganlar bo'lganmi menimcha lotin yozuvga o'tishni yoqlaganlar bo'lmagan chunki ular ham xalq o'zining ma'naviy merosini o'qishining tarafdori bo'lganda albatta albatta ular ham shu uzilib qolishni jarayondan uzilib qolsak juda katta o'pirilish yo'qotish bo'lishini ular anglab yetgan ha hamat olimjon o'sha hayotlik paytda mana qo'lyozmalar institutida yozuvchilarni arxivi bor hammat olimjon o'sha qirqinchi yillarga umrini oxirigacha arab yozuvida nima qilgan ijod qilgan ijod qilgan vaholanki hamid olimjon -um vafot etgan paytda kirill yozuvining joriy qilinganligiga to'rt yil bo'lgandi hmm. demak u yozuvdan kechish juda osonlik bilan bo'lmagan nima arab yozuvidan kechish va birdaniga lotinga undan keyin kirillga o'tish osonlik bilan bo'lmagan o'sha <coughs> an'ana chunki savod o'shanda chiqdi shuning <coughs> uchun mana oybek domlani ham arxividagi o'sha ko'p nimalar materiallar asarlarni qo'lyozmalari arab yozuvida bitilgan ustoz bugungi suhbatda biz umuman yozuvlar tarixi va yurtimiz hududidagi mavjud bo'lgan foydalanilgan yozuvlar tarixiga bir nazar solishga harakat qildik ancha qiziqarli ma'lumotlarni aytib berdingiz avvalo ko'rsatuvimizga taklif etganimizda yo'q demasdan kelganingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz tomoshabinlarimiz nomidan rahmat aytamiz va kelgusidagi barcha rejalaringizga muvaffaqiyatlar tilaymiz sizni tanishtirayotgan paytimda men turkiy dunyo uchun ham anchagina katta ishlar qilganingizni aytib o'tdim adashmasam shogirdlaringiz o'zbekiston o'zbekistondan tashqarida ham bor va ilmiy jamoatchilik uchun katta ilmiy yangiliklar berishda shogirdlaringiz bilan birgalikda albatta davom etasiz degan umiddamiz katta rahmat xush kelibsiz salomat bo'ling sizga ham muvaffaqiyat ijodiy muvaffaqiyatlar bor bo'lsin muhtaram teletomoshabinlar meros va mas'uliyat ko'rsatuvining yana bir soni o'z poyoniga yetib bormoqda bugun biz yozuvlar tarixiga nazar solishga harakat qildik suhbatdoshimiz filologiya fanlari doktori professor nasimxon rahmonov bo'ldilar o'zbekiston tarixi telekanalidan uzoqlashmang bizni ijtimoiy tarmoqlar orqali ham kuzatib borishingiz mumkin salomat bo'ling <tri>